Aqling yetadimi? Akalingni aqli yetmaydi. A shu balkoningni aqli yetmaydi. Man shunday бой beraman bir partiyaga, shunday o'tib bitta sher uraman. San бой bersan, sher urasanmi manga? Sher urasanmi manga? Og'zingga sikaman mana shunaqa. Дух. Og'zingga sikadi. Bos нахуй. Og'zingga sikadi. Og'zingga sikadi. Akalar, bitta partiya. So'kinma, hey, shabi. Yetmaydi, mana yutishga borku, sanga olib ozgina bor. Baxudo. Shu 500 ta odam bilan, 400 ta odam bilan borku, mani odamlarimni borku. Sifati bor, nuri bor. Diyorjon Addushi muram tuba. Diyorjon Addushi ham 8 ba yonchi zan o'qi baxudo. 8 ba zan yonchi. Dani otim bagoman, dani otiet bagoman. E dani otiet bagoman, худашон ба худашон мезанан ва ё султонаш ай худаш ба худаш. Султонаш худаш ба худаш. Султонаш худаш ба худаш худ. Gap yo'q. Karta o'ynashi mumkin, tovuqingni, xo'rozingni so'yishda o'ynayman. Eng zo'r, eng zo'r xo'rozingni so'yasan. Bu yerga tovuq, bu yerga xo'rozni aybi nima? Xo'roz seni xo'rozligingda, sen tovuqni ye. Tovuq sikar. Kirish qilma. Azarga olib kirish qilma, man sanga aytish aytyapman. Aytishingga kallasiga qo'taqib o'zbekchani o'rganib kel meni oldimga. Aytish qilaman, yotoq qilaman, potaq qilaman demasdan. Oldin meni oldimga o'zbek tilini, vatan tilini o'rganib kel menga. It. Man sanga aytish qilyapman, mani san 2 3 ga san yutishga ola aqling yetish qilmaydi baxudo. Man seni ko'tingga sam yoqib og'zingga kriterini surib olishga aqlim yetadi. E buni qara, buni aftini qara. O san shu shotni 1 1 2 1 0 bo'ldi shu shot. Senga sikay sani, man sani og'zi badaningga sikmasam, og'zi badaningga sikmasam. Shu bugun sani og'zi badaningga sikmasam, shu TikTokdan chiqib ketaman bir hafta. TikTokdan chiqib ketasanmi, yutolmassan. Ikki partiya qoldi. TikTokdan chiqib ketasanmi? A? Bos, bos, Bos. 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 Akalar kelganda ko'nglim xotirjam, jannatim akam, akalarim hammasi shu yerda. Jicha asabini buzib sikaman dedi. Buncha.